Qaysilar? Ha, sazanlar keldi, ilon baliqlar keldi. Xo'p, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizani uzoq kanal kuzatib turgan hurmatli obunachilarimiz, sog'mi salomatmisizlar. Ajoyib yangilik, ya'ni baliqchilarimizda. To'g'rimi? Ha, скидка baholarda zo'r baliqlar. Bugun yana toza video, 24-yanvar. Necha baliqlar keldi? Sazanlar 2 kilodan 4 kilodan 52 ming so'mdan so'ydirib taxlatib beramiz. 52 ming so'mdan so'ydirib taxlatib berasizlar. 2 kilodan 4 kilodan. Bular boqilgan sazanmi yo tutilganmi? Yovvoyi. Yovvoyi. Ya'ni Amudaryaniki yo Zikashniki, to'g'rimi? Gap bu shuncha emas. Xo'p, bular Keyin ilon baliqlar 52 ming so'mdan so'ydirib beramiz. 52 ming so'mdan so'ydirib berasizlar. So'ydirmay kelsa 50 ming so'mdan beramiz. Gap bu shuncha emas. Ajoyib. Ilon baliqlar. Keyin may boshlamaydan. May boshla. 1 kilodan 1,5 kilodan. Aha. 26 ming so'mdan so'ydirib beramiz. 26 mingdan so'ydirib berasizlar. Nelarni baliqlaring shular? Bular ko'lniki, Aha. bular daryaniki. Bular daryaniki, to'g'rimi? Gap yo'q. Telefon nomeri aytib ayting shu. 99lik. Aha. 332 93 20 Murat Baliq deb bog'lanaveradilar. Gap 24 soat bo'lsin. onlayn. Yeyishdan sotaveramiz, so'ydirib Gap beramiz. bu shuncha emas. Jinob, baliqlari ko'p. Uydan bo'ladi, polni berayin. Bu ilon baliqlar maza bo'ladi. Bular ko'lni baliqlari bular. Yovvoyi baliqlar. Bularni boqib bo'lmaydi masalan, xishnik bular. Ya bularda nasi bo'ladimi bularni endi? Ikra chiqadi. Chiqadi, ha? Ikra chiqsa, Ulan yegan vaqti yog'li baliq bu. Maza qilib boraverasan. O'lmasbek, oldan ye buni. Bo'g'an. Gap bu shuncha emas. Yeb beradi, yana gap turibdi. Mashalloh, mashalloh. Gap yo'q, yana baliqlarni zo'rlari kelgan bu yana. Gap bu shuncha emas. Bosanglar xudo xolasa. Xo'p, O'lmaslikka so'ylajak qasd tutsam voy. qachdim. To'g'ri so'rab bora turmanman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bilmasbek. Labay. Sazandan boshla. Bugun ham sazan arzon. Bugun Xohlasalar mont qozon, xohlasalar mongol qozon, bo'lmasa oddiy qozon. gap bu shuncha emas. Kelaveradi. Bugun ham arzon. Aha. Bahosi 46 ming so'm. 46 ming so'mdan berildi. So'zlab beramiz. So'ydirib tashlab beriladi. Aha. Mana bu sazan. Bu ham arzon. Aha. Qara, buni qarasan bu naqshini qara. Mashalloh. Baliq yegandan keyin bu sharpa bo'lib ketaverasan. Gap bu shuncha emas. Qopolmasan ko'rpadan bo'lib ketasan sharpa. Mana she'rlari bilan. Moy qara, yegandan keyin ozon bilan yuboradi yana bozorga. Mashalloh. Yana tilak tilakinga deydi. Ajoyib. Go'shtimiz 52 ming so'mdan bo'ladi. So'zib solib o'stirib beramiz. 52 ming so'mdan beriladi, to'g'rimi? Ova. Gap bu shuncha emas. Nima bo'lyapti? Ayt do'stim, nima bo'lyapti? Bormi arzonchilik? Mashalloh, arzonchilik 4 kunimizda arzonchilik. Qarab tur, ya 60, 65 degan narsan televizionda koliso bor-ku. Ha. Sho'ra o'tgan yil olib borib, diqqat ko'mib kelganmiz. Sho'ra olib borib, diqqat ko'mib keldik. Arzon. Gap yo'q. Arzonchilik. Yeyish kerak, baliq yeyish kerak, to'g'rimi? Yeyish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'ram, saqlashdimi, kayfiyatlashdimi? Yaxshimi ovoz etsam? Bu nima deyapti endi bu? Nima deyapti? Yeyish kerak deb. Yeyish kerak yana. Oybek aka kelasizlar, zo'r zo'r baliqlar, mazali baliqlar. Tiki baliq bular yana. Baqilmonlari bular. Oybek sazanda ham bo'ladi. Oybek sazon deb kelaverasizlar. Mashalloh. Yo'q, o'ktab kunduz amaki deb kelasizlar. Yo'q, O'ktam shoir bu. Yo'q, kunduz amaki. Hamma narsani topadi bu, to'g'rimi? O'zini yaratadi. Jasurlar qani? Qissalarini. Lakka beraga. Beraga yaxshi, gap bera. Videodasan sen hozir. Shuring. Jasurlar Tez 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 Instagram ayt. Assalomu alaykum. 25 ta so'ydirib beraman. Nima baliq bular? Qulog'ini. A bular pristabatku. Yo'q, yo'q, oshangu. Adi nima buni? Pyostriu. Buni? 25 25. Bergina. Vam 25 so'ydirib beraman. Ichida. Mashalloh, gap bo'lsin ekan. Qancha so'm bo'ldi sazonlar? 46 mingdan so'ydirib tozalab 46 ming so'm. Argina. Bozorimizda ajoyib yangilik. Baliqlarning turi bo'lsa bor. Mardonbek nima deymiz? Arzonchilikmi, pastdan tushiribmiz kuni? Necha kerak, yeyish kerak, to'g'rimi? Bosish kerak, yeyish kerak. Arzonchilik bo'lsin degan obunachilarimiz bir-birlaridan bosib qo'yish kerak. Gap yo'q. Xudo xolasa To'rtko'l tuman xalqi uchun har doim bizani 14 12 taksi xizmatimiz bor. Bemalol taksi xizmatimizdan foydalaninglar. Город ni ichina 3900 so'm. Hozir metan, ya'ni nima bo'lib turibdi-ku? Ilinib yotibdi, metall ilinib turgani sababli taksilarimiz bo'lgan holda безлимит ni aytib qo'yibmiz. Polni ishi berasizlar xudo xolasa. Gap bo'lishi mumkin emas. VIP tarifda. Mana shunday.